Assalomu alaykum. Avvalambor 18 ming olamda yaratgan buyuk Parvardigorimizga o'zining ikki dunyodagi saltanati adadicha hamd sanolar va beadad shukronalar aytamiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga ikki dunyodagi yaratilgan narsalar adadicha salovat va durudlar aytamiz. Hozirgi she'rim Ravzangizga qo'shni qiling Rasululloh deb nomladim. Barchalaringizni Rasulullohga qo'shni bo'lishlaringizni so'rab Allohimdan duo qilaman. Marhamat. Al-Buxoriy yurtidan men toshib keldim. Osmonlar va bulutlardan oshib keldim. Bid'atlar va yolg'onlardan qochib keldim. Ravzangizga qo'shni qiling Rasululloh. Azonlaringiz jaranglaydi qulog'imda. Zamzamlariz qaynar qalbim bulog'imda. Mushk anbariz hidi ketmas dimog'imda. Qayta keldim qo'shni qiling Rasululloh. Jannatlarning javlonidir haramingiz. Ko'r qalbimga taskin baqi mozoringiz. Ravzangizga termilgancha jon topshiray. Jonim fido bo'lsin sizga Rasululloh. Babolarim, mamolarim ko'rmay ketdi. Ravzangizni lazzatini bilmay o'tdi. Qiyomatda shafoatga chorlang bizni. Barcha ummat qo'shni qiling Rasululloh. Havas qildim sizga qo'shni ummat qancha. Qo'shni bo'lay deb yig'lagan ko'zlar qancha. Qo'ni qo'shnim birodarim birga bo'lsin. Ravzangizni ko'rib qalblar nurga to'lsin. Salovatni ko'p aytaylik shaydo bo'lib. To'xtamasin ko'z yoshimiz daryo bo'lib. Ravzangizni poyin o'pay gado bo'lib. Ravzangizga siz chaqiring Rasululloh. Tuproqligim anglamadim o'tdi yillar. Manmanlikni libos qildim zahar tillar. Oxiratni kech bildim-ku qalbda dog'lar. Sunnatingizga ergashtiring Rasululloh. Ko'p boshimdan o'tdi shirin achchiq kunlar. Maqtovlarning osmonida uchdim go'yo. Robbim sinab bor yo'g'imdan qildi judo. Ba'zilarini soxta yuzin ko'rdim ro'yo. Bid'atlarga to'lgan dunyolardan bezdim. Soxtalarni kechiray deb dunyo kezdim. Ko'r qalbimga sunnatingizdan gullar chizdim. Yig'lab so'ray duo qiling Rasululloh. Soxta niqob kiyganlardan aylanayin. Tuhmat toshin otganlardan o'rgilayin. Mendan yuzin burganlarni chaqirayin. Ravzangizda mehmon qiling Rasululloh. Ey Allohim, duo qilay qo'lim ochib. Kibr otli manman gulli to'nin yechib. Rasulim deb butun boru yo'qdan kechib. Qo'shni qiligin Rasulimga Parvardigor. Kafanimni qattiq silkib kiyib keldim. Bid'atlari chirmashmasin etagimga. Ummatlariz holi xarob bilasiz-ku. Holimizdan xabar oling Rasululloh. Ihrom bilan soxta yuzni yashirmaylik. Barchamizni ko'rib turar qodir Alloh. Tan olaylik a'molimiz noraso-ku. 5 farziga oshiq qilsin Parvardigor. Haqiqatni aytmasam gar tilim kuyar. Quzg'unlari tilim cho'qib soqov qilsin. Telefonday balo keldi boshimizga. Aytmay desam yurak bag'rim qonga to'lar. Falastinni kunin ko'kka sovurdilar. G'azo, Aqso hammaslarni qovurdilar. Ota-ona farzandidan ayirdilar. Falastinga bir kuch bo'ling Rasululloh. Yetim haqqin harom dediz yegan bisyor. Kibr riyo zinolarga to'ldi diyor. Dayus beklar adolatni qo'ldan berdi. Nikoh taloq hukmi bo'ldi juda uvol. Sudxo'rligi u harom luqma bo'ldi kabob. Siyla rahim mehr oqibat holi xarob. Taqvodorlar ko'p Allohim ming shukrki. Ro'za namoz, zakot, iymon topmas zavol. Ota-ona haqqin bilmas tozilari. Pora olib iymon sotar ba'zilari.
Aysh-u ishrat iymonsizga navo bo'ldi. Soxta so'zlar qalbi ko'rga davo bo'ldi. Hojilarmi haramdagi bilib bo'lmas. Videochi ko'p tavof qilsang yurib bo'lmas. Chin ibodat qilay desang nega qo'ymas? Videochilik kasb bo'ldimi Rasululloh? Hojilikni mansab qilib yurganlar ko'p. Sunnatingizga ergashmagan hojilar ko'p. Maishatlardan kecholmagan tozilar ko'p. Tushimizga tezroq kiring Rasululloh. Hojilikni siz o'rgating Habibulloh. Men shunchaki haqiqatni yozib qo'ydim. So'zim topar egasini dunyo kezib. Menga yotdir maqtovlar va g'iybatlari. Kerak faqat asl iymon duolari. Assalatu vassalamu alayka ya Rasululloh. Assalatu vassalamu alayka ya Habibulloh.